Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi binosidan 12-avgust kuni 33 yashar Doniyorbek Usmonovning o'ligi chiqdi. Eltos manbalari uni ichki ishlar boshqarmasi uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi xodimlari urib o'ldirishganini da'vo qilishmoqda. Bosh prokuratura bu yuzadan rasmiy bayonot berdi. Prokuratura bayonotiga ko'ra, Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi bo'limi tezkor xodimlari tomonidan 2023-yilning 12-avgust kuni tezkor qidiruv tadbiri doirasida bosqinchilik va boshqa jinoyatlar uchun gumonlanib olib kelingan fuqaro shu kuni ichki ishlar boshqarmasi bo'limi ma'muriy binosida vafot etgan. DO'ning o'limi sababini aniqlash yuzasidan sud tibbiyot ekspertizasi tayinlangan. DO'ning vafoti yuzasidan bir qator tergov harakatlari o'tkazish zarurat tug'ilganligi sababli holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 206 hokimiyat yoki mansab vakolati doirasidan chetga chiqish va 235 qiynoqqa solish va boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy yoki qadr-qimmatni kamsituvchi muomala hamda jazo turlarini qo'llash moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi deya bildiriladi rasmiy bayonotda. Hozirda Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Eltos voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.